Bunu bir necha juma yuqorida ham shu ilm ma'rifat haqida bir ma'ruza kelganda gapirgan edik. Ya'niki, manfaat bermaydigan, zararlik, panoh so'rash kerak bo'lgan ilmlarni ba'zi bir navlari, turlarini aytib o'tgan edik. Shulardan biri sehrgarlik ilmi. Ilgari ham aytganmiz, bu takror yana bilishimiz kerak, sehrgarlik ilmi. Bu ham albatta ilmga asoslanadi. Ya'niki, buni ham o'ziga yarasha o'sha mutaxassisdan borib, undoq qilasan, bundoq qilasan degan mazmundagi ko'rsatmalarni olib, qancha mashaqqat qilib, shuni kasb qilinadi-da. Demak, harom, o'rganishlik harom bo'lgan ilmlarni biri hisoblanadi. Munajjimlik, shunga o'xshagan zararli ilmlar bor, ularga demak dinimiz yo'l qo'ymaydi, ya'ni o'rganishlikka. Endi bularni ichida albatta o'sha maqtalgan o'rganish kerak bo'lgan ilmlarni ichida shubhasiz eng yuqori darajada turadigani albatta din ilmlari hisoblanadi. Ya'niki Alloh taolo mana payg'ambarimiz alayhisalom aytdilarki, Alloh kim qaysi bir bandasiga yaxshilikni iroda qilsa, dinda faqih qiladi degan hadis sharif bor. Imom Buxoriy rivoyat qilganlar bu hadisni. Ya'ni dinni mohiyatini tushunadigan, din ilmlarini nozik o'rinlarigacha tushunadigan olim bo'lishlik bu Alloh taoloni shu insonga yaxshilikni iroda qilganligi. Kim agar shu maqomga urinadigan bo'lsa, albatta Alloh taoloni demak muhabbatiga erishishlik yo'liga uringan bo'ladi. Hazrati payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qiladilarki, ulamolar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir. Payg'ambarlar dinor ham, dirham ham meros qoldirmaganlar, balki ilmni meros qilib qoldirganlar dedilar. Imom Termiziy va Abu Davudlar rivoyat qilishgan bu hadisni. Payg'ambarlarning merosxo'rlari Payg'ambar alayhimussalomlar haqiqatda mol-u dunyoni meros qoldirmaganlar. Ulardan yagona qoldirilgan ma'naviy meros bu ilm ma'rifatdir. Ana shu ilm ma'rifat dini bo'lmuş islom dini, demak tom ma'noda ulamolarni payg'ambarlarni merosxo'rlari deb tan olgan va buni e'lon qilgan. Qur'oni Karimda bir ajib oyat karima bor. Bu oyat karima Hazrati Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga buyruq maylida nozil bo'lgan. Alloh taolo aytadiki: "Va qur robbi zidni ilma." Ay payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Robbim, menga ilmimni, ya'ni ilmni ziyoda qilgan deb duo qiling." dedi Alloh taolo. Boshqa biron bir narsani ziyoda qiling deb Alloh taolo payg'ambarimizga amr qilib buyruq qilmagan. Illo va illo Nabi sallallohu alayhi vasallamga menga ilmni ziyoda qilgin deb Alloh taologa duo qilishlikni Qur'on bilan demak nozil qildi. Oyat bilan nozil qildi. Rasululloh ilm so'rardilar. Holbuki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan olimroq insoniyat yo'q aslida. Shunday bo'lsa-da Nabi sallallohu alayhi vasallam demak Alloh taolodan foydali ilm so'rardilar. Buni Alloh taolo amr qilgan edi. Bu ummat uchun meros mana shu narsa. Ya'ni ummat Payg'ambaridan meros o'laroq sallallohu alayhi vasallamdan foydali ilm so'raydi Alloh taolodan va shu bilan birga talabi ilm qilib, ilm bilan oshno bo'ladida. Bolalarini ilmli qilib tarbiyalaydi. Biz bugun ota-onalar, mutasaddilar bolalarimizni demak munosib ilmli bo'lishliklariga urinishimiz kerak. Har birimizga Xudoy taboraka va taolo farzand ne'matini berdimi, shu farzandlarni ahli ilm qilib haqni botildan ajratib oladigan qilib, ma'rifatli qilib tarbiyalash bizni zimmamizdagi bir vojibotimiz hisoblanadi-da. Qarang, talabi ilm qilishlikni maqomini ziyodaligini qarang, Nabi sallallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar. Kim talabi ilm qilayotgan vaqtida ajali yetib qolsa, Alloh taoloning huzurida u bilan payg'ambarlarning o'rtasini faqat payg'ambarlik darajasigina ajratib turadi xolos. Bir inson Alloh uchun niyatini go'zal qilib, xolis qilib, talabi ilm qilib yursa, shu talabi ilm vaqtida ajali yetib vafot qiladigan bo'lsa, uni darajasi shu darajada yuqori bo'ladiki, u bilan payg'ambarlarning darajasini o'rtasida faqat payg'ambarlik ajratib turadi xolos. Ha azizlar, ilm talabi ana shunday buyuk ibodat hisoblanadi.